Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bugun 28 sentyabr kuni poytaxtimizdagi simpoziumlar saroyida Saudiya Arabistoni Haj va Umra ishlari vaziri Tavfiq bin Fawzan ar-Robiya, O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi Muftiy Nuriddin Nomli hazratlari hamda din ishlari bo'yicha qo'mita raisi Sodiqjon Toshboyevlar ishtirokida muzokaralar bo'lib o'tdi. Ta'kidlash joizki, joriy yilda O'zbekiston Respublikasi bilan Saudiya Arabistoni podshohligi o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganiga 30 yil to'ldi. O'zbekiston-Saudiya Arabistoni munosabatlari so'nggi yillarda ijobiy surat kasb etib, o'zaro hamkorlik aloqalari sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarildi. Muloqotda din ishlar bo'yicha qo'mita raisi Sodiqjon Toshboyev O'zbekiston va Saudiya Arabistoni podshohligi o'rtasida hamkorlik bosqichlari, haj va umra tadbirlarini tashkil etish rivojlanib borayotgani, so'nggi yillarda ikki mamlakat o'rtasidagi aloqalar taraqqiy etayotgani, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning shu yil 17-18 avgust kunlari ikki muqaddas masjid xodimi Podshoh Salmon bin Abdulaziz Al Saud taklifiga binoan davlat tashrifi bilan Saudiya Arabistoniga borishi hamkorlik munosabatini yanada yuksak darajaga ko'tarishga xizmat qilayotgani. Eng muhimi, ikki xalq o'rtasidagi ko'p yillik do'stlik, birodarlik tamoyiliga asoslangan aloqalar ko'lamini yanada kengayganini alohida qayd etdi. Haj va umra ishlari vaziri Tavfiq bin Fawzan ar-Robiya samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib, mazkur tashrifdan maqsad O'zbekiston va Saudiya Arabistoni podshohligi o'rtasidagi hamkorlik munosabatlarini takomillashtirish, ayniqsa haj va umra tadbirlarini tashkil etish sifatini oshirish, diniy ma'rifiy, ilmiy tadqiqot, turizm, transport sohasidagi aloqalarni mustahkamlashga qaratilganini ma'lum qildi. Va na'mal an takhruj hadhihi ziyarah bi nata'ij ijobiyya va mubadarat naw'iyya وحلول عملية تخدم ضيوف الرحمن من الجانب الأوزبكي. Uchrashuvda O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi Muftiy Nuriddin Nomli Xoliq Nazarov hazratlari so'zga chiqdilar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin va salatu vassalamu ala rasulihi sayyidina va mablana Muhammadin al-amin va ala alihi at-tayyibin va ashabihi at-tahirin va man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Va ba'd. Ma'ali al-wazir al-hajj va al-umrah في المملكة العربية السعودية الدكتور توفيق بن فوزان محمد الربيع المحترم وسادات وأعداء الوفد الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يسعدني أن أرحب بكم جميعا باسم أصالة وباسم إدارة مسلم أوزبكستان نيابة وأتمنى لكم أجمل التمنيات القلبية وأصدقها ونسأل الله جل وعلا أن يجعل زيارتكم هذه مباركة ومفيدة زاخرة بالخيرات والفوائد حافلة للأمة الإسلامية. Muftiy hazratlari so'zlarida davom etib, haj va umra qiluvchi kishilar Alloh taoloning mehmonlari ekan. Ularga ko'mak bergan, og'irni yengil qilgan inson ulug' savobga noil bo'lishini bayon etdi. Haj ziyoratchilari soni joriy yilda 12 ming nafardan, umra qiluvchilar soni esa 40 ming nafardan oshganini alohida qayd etdilar. Muftiy hazratlari haj va umra qiluvchilarga xizmat ko'rsatish sifatini yanada oshirish, ibodat qilishlari uchun Mino, Arofat va Muzdalifa vodiylarida yanada qulay sharoitlarni hozirlash, shuningdek ilmiy tadqiqot ishlarida hamkorlik qilish, din ulamolari ishtirokida jumanlar o'tkazish, Saudiya Arabistoni fuqarolarini O'zbekistonning Samarqand, Buxoro, Termiz kabi qadimiy shaharlarga ziyoratlarni tashkil etish kabilar borasidagi bir qator amaliy taklif va fikr mulohazalarini taqdim etdilar. Muloqot yakunida ikki tomon esdalik sovg'alari topshirildi va suratga